dinimiz ilm o'rgan, ma'rifatni yoygin deb turgan bir paytda yoshlarimiz bugun o'zini mast qilaydigan, o'zini salomatligini yo'qotadigan narsalar bilan mashg'ul bo'lishi bu aqlsizlik. O'sha ichayotgan dorisi bormi, chekayotgani bormi, eng qizig'i shuni sotayotgani bormi, bular hammasi Xudoga qarshi bo'lgan insonlar. Kimda kim bugun men ochiqdan ochiq aytaman. Farzandlarimizga yashirindan o'sha tramadoli bo'ladimi, lirikasini sotayotgan bo'lsa, Xudoning dushmani o'shadir. Topgani hech qachon ikki dunyoda, bu dunyoda ham oxiratda ham ziyoniga bo'lsin. Chunki bola bolalik qilib o'shani olayotgandir, lekin sotayotgan inson vijdoni bo'lsa shu narsani to'xta, bu senga ziyon deyish kerakmi yo'qmi? Bil aks boylarni bolalarini chaqirib olib berib, qimmatidan berib sotayotgan vijdonsizlar Allohning dushmani. Shu uchun azizlar, hammamiz farzandlarimizga bu borada tarbiyada ehtiyot bo'laylik. Ilm beraylik. Mana moda o'zgaribdi deb yangi kiyimlar olib beramiz. Endi yani yil maktabga kelsa yana nimadir moda bo'ladi, shu qop ketmasin deb pul yig'ib, terib, ishlab yangi moda kiydiramiz ustini. Telefoni eskirib qoldi, yangi telefon olib beramiz. Lekin darsdan keyin bolam, ana sportga qatnash, salomat bo'lasan, ana u ingliz tiliga bor, rus tiliga bor, arab tiliga bor. Ya qimmat degan shuncha ham bir oyga 200 ming oladimi, 300 ming oladimi deydi. Ey siz unga ishlating. Mayli bugun zo'r kiymasin, lekin ilmli bo'lsin, ertaga o'zini ham kiyintiradi, sizni ham kiyintiradi. Amin. Allohim, yurtimizdan buyuklarni chiqazgan zotsan. Sen qodirsan. Senga hech narsa emas. Yana bizi yurtimizdan, xalqimizdan, bizi zurriyotimizdan ana shundoq dinda dunyoda peshqadam insonlarni chiqarishga qodirsan. Biz bugun Alloh o'zingni baytingda turib qo'limizni ochib yolvorib iymon bilan so'raymizki, yana yurtimizdan buyuklarni chiqaz, ma'rifat barlarini chiqaz. O'zbekiston deganda butun dunyo tibbiyotda ham peshvo, dinda ham peshvo, hammada peshvo deydigan kunlarni ko'rishni hammamizga nasib qilgin. Zurriyotimizdan fosiqlarni, munofiqlarni chiqazmagin. Mas qilaydigan, ichaydigani bormi, chakaydigani bormi, bizi zurriyotlarimizni unaqa narsalardan yiroq qilgin. Tabiatini ham, o'zini ham uzoq yuridigan insonlardan aylantirgin. Allohim, barchalarimizni, qalbimizni yana sendan so'raydiganlarimiz bor. Sen bilib turibsan, tilimizga chiqazmasak-da, hammamizning niyatlarimizga chiqib o'zing muvaffaq aylagin. Va sallallohu va sallama ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin.